Assalamu alaikum. Bugün eksperiment neticeleri geçlov verir ve şaklantırış fanıdan ikinci maruzanı görüp çıkamız. İkinci maruzamız ne? Mavzusu ilmi tadqiqotlar turları, strukturası ve bosqichlari. Rejamızda İlmi tadqiqotlar turları, birincisi, ikincisi ilmi tadqiqotlar strukturası, ikincisi ise ilmi tadqiqotlar bosqichlari. Demak, turlardan boshlaymiz. İlmi tadqiqotlar turları. İlmi tadqiqot izlanış deganda 3ta tarkibiy qismdan iborat. Insonning maqsadli faoliyati, İlmi mehnat predmeti ve ilmi mehnat vositalaridan iborat. İnsonning maqsadli ilmi faoliyati tadqiqot obyekti haqida yangi bilimlarga yoki obyekt natijadagi haqidagi kechirasizlar bo'yicha mavjud bilimlarni to'ldirishga erishishda anglab yetish bilishini aniq usullaridan va ilmiy uskunalardan o'lchov, hisoblash texnikalari va hokazo mehnat vositalaridan foydalanishga tayanadi. Ilmiy mehnat predmeti esa tadqiqotning faoliyati yo'naltirilgan tadqiqot obyekti va u haqidagi oldingi bugungacha bo'lgan bilimlar. Tadqiqot obyektiga moddiy dunyoning har qanday materiali elektrotexnik uskunalar, elektrlashtirilgan qurilmalar, mashina va mexanizmlar, jarayonlar, texnologik, energetik, agrotexnik, elektromagnit, moddiy materiallar, elementlari va hokazolar kiradi. İlmiy tadqiqotlar ko'zlangan maqsadi tabiat yoki ishlab chiqarish bilan bog'liqlik darajasi, ilmiy ishning xarakteri va chuqurligiga qamroviga qarab fundamental, amaliy va ishlanmalarga bo'linadi. Demak, ilmiy tadqiqotlar qaysi qismlarga bo'linadi? Fundamental, amaliy va ishlanmalarga bo'linadi. Fundamental tadqiqotlar deganda nima tushunamiz? Fundamental tadqiqotlar prinsipial yangi bilimlarni yaratish, barpo etish va oldinda mavjud bilimlar sistemasini rivojlantirishga qaratiladi va undan maqsad tabiatni yangi qonunlarini yaratish, kashf etish, voqeliklar orasidagi bog'liqliklarni ochib berish va yangi nazoratlar yaratishdir. Masalan, elektromagnit maydon nazariyasi agroinjineriyada resurslar tejamkorligi ilmiy metodologiyasini yaratish, energiyaning muhitida harakatlanish qonuni va hokazolar. Bular hammasi fundamental tadqiqotlar, fundamentalni isledovaniya deydi ruschasiga. Amaliy tadqiqotlar texnika sohasida yangi ishlab chiqarish vositalarini iste'mol mahsulotlarini va hokazolarni yaratish yoki mavjudlarini takomillashtirishga yo'naltirilgan bo'lib, uni maqsadi fundamental tadqiqotlarda to'plangan ilmiy omillarni amaliy tadqiqotlar orqali o'z o'rniga qo'yishdir. Masalan, urug'lik mahsulotlarini saralash elektrotexnologiyasi va texnikasini yaratish, energiya tejamkor meva quritish texnikasini yaratish, asinxron motorlarni quvvat koeffitsientini ko'rsatuvchi FE funksiyasi bu yerda ishlatiladi, oshirish, texnik vositasini ishlab chiqish va hokazolar. Bular hammasi amaliy tadqiqotlarga kiradi. Mana bu rasmda ilmiy tadqiqotlarning asosiy turlari keltirilgan fan va ishlab chiqarishni o'zaro bog'liqlik sxemasi ko'rsatilgan. Mana ko'ryapsizlar, ishlab chiqarish, o'zlashtirish, loyihalar, ishlanmalar, amaliy tadqiqotlar, fundamental tadqiqotlar o'zaro qanday bog'langan, bu yerda sxemasi ko'rsatilgan. Demak,
Birinci rasımda keltirilgen schemada loyallar ve özlaştırış bozkışları bir vaxtının özünde fan ve texnika soğukları da tegişli soblanadı. Fan ve texnika soğukları da tegişli soblanadı. Şunindek fundamental taqiqotlar ve işlep çıkarış oraligide özaro boğlangan bozkışlar amali taqiqotlar işlanma loyha joylashgan. Endi ilmiy tadqiqotlar strukturasiga o'tamiz. Ilmiy tadqiqotlarning strukturasini ko'rib chiqamiz. Ilmiy izlanishlar, ya'ni tadqiqotlar obyektiv borliqni, qonuniyatlari va real dunyo voqeliklarining orasida bog'liqlikni anglab yetish bilish jarayonidir. Bilish nima u? Ilmiy izlanishlar tadqiqotlar yordamida amalga oshiriladigan bilmaslikdan bilimga chala yoki noaniq bilimlardan to'laroq va aniq bilimlarga inson ongi va tafakkurini yo'naltirilgan murakkab jarayondir. Murakkab jarayondir. Haqiqatan murakkab jarayon. Ilmiy tadqiqotlar bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Bosqichma bosqich amalga oshiriladi va texnika yo'nalishida ko'pgina holatlarda mana o'zi ko'ramiz, ikkinchi rasmda keltirilgan strukturaga monand ketma-ketlikda tashkil etiladi. Ilmiy tadqiqotlar olib borishni har bir bosqichida ilmiy muammoni, masalani umumiy yechimi bilan bog'liq ilmiy izlanishlar olib boriladi. Umumiy yechimi bilan bog'liq ilmiy izlanishlar olib boriladi. Hozir buni jirni qilamiz. Ma'lum bo'lganligi uchun. Ilmiy tadqiqotni birinchi bosqichi nafaqat tadqiqot olib boriladigan muammo yoki masalani shakllantiradi. Balki ishi muvaffaqiyatli yakuni ko'p tomonlama bog'liq bo'lgan ilmiy tadqiqot vazifalari ham aniq shakllantiriladi. Mana endi bu rasmni ko'rib chiqamiz. Ilmiy muammo nimadan iborat? Muammoni qo'yish, mana mavjud muammolar o'zaro bog'langan. Birinchidan, birlamchi gipoteza, mana birlamchi gipoteza. Keyin undan kelib chiqadi dastlabki eksperiment. Undan o'tamiz nazariy tadqiqotga. Dastlabki eksperiment ham nazariy tadqiqot. Nazariy tadqiqot gipotezaga o'zgartirish kiritish bilan bog'langan. Gipotezaga o'zgartirish kiritish mana qo'shimcha ma'lumot i va hokazo eksperiment, xulosa va tavsiyalar o'zlashtirish. Yana mana analiz va solishtirish natijalari blok ham bu yerda mavjud. Bu blok nimalar bilan bog'langan? Nazariy tadqiqot va eksperiment, tajriba, sinov bloki bilan bog'langan. Demak, ilmiy muammoni shakllantirishga tadqiqot olib borilayotgan muammo yoki masalaga o'xshash masalalarning yechimlarini texnik va nazariy usullari va vositalari hamda turdosh sohalardagi tadqiqot natijalari haqida ma'lumotlar yotish va tahlil etish kabi muhim ilmlar kiradi. Shuni ta'kidlash lozimki, ma'lumotlar yig'ish va ulardan masalani yechishda foydalanish tadqiqot ishlari tugaganigacha ham davom etishi mumkin. Ilmiy muammoni yechishning birlamchi gipotezani ilgari surish va asoslash aksariyat hollarda ilmiy tadqiqotning birinchi bosqichida belgilangan ilmiy masalalar va tadqiqot mavzusiga oid to'plangan axborotlarni tahlili asosida shakllantiriladi. Eksperimental tadqiqotlar. Bular nima? Ilmiy asosida qo'yilgan tajribadir. Eksperimental tadqiqotlar bular ilmiy asosida qo'yilgan tajribadir. Eksperimental tadqiqotlardan ko'zlangan maqsad
ilmiy muammoni yoki masalani yechimini to'g'riligini tekshirib, bilib, uning natijasini tasdiqlashi yoki inkor etishi mumkin. Tadqiqot olib borilayotgan obyekt muammo yoki masala bo'yicha fundamental izlanishlar olib borilmagan yoki nazariy asoslari yetarli bo'lmagan hollarda eksperimental tadqiqotlar natijalari muammoni nazariy yechimlarni shakllantirishga asos yaratadi. Asos yaratadi. Ilmiy tadqiqotning navbatdagi bosqichi eksperimental va nazariy tadqiqotlar natijalarini solishtirib, taqqoslab, ya'ni ko'rib, ularni bir-biriga mos kelishi, to'g'ri kelishi haqida hamda ilgari surilgan ilmiy gipotezani tasdiqlash haqida uzun kesil xulosa qilinadi. Ayrim hollarda natijalar bir-biridan ancha farq qilsa yoki umuman to'g'ri kelmasa, ilmiy gipoteza faraz ma'nosi bir o'zgartirish kiritish yoki gipotezani inkor etishga to'g'ri keladi. Demak. Tadqiqot natijalariga yakun yasash olingan natijalar tadqiqot maqsad va vazifalariga to'la javob berishi hamda umumiy xulosa va tavsiyalarni shakllantirish ilmiy izlanishning yakuniy bosqich vazifalariga kiradi. Ilmiy tadqiqot turlari muayyan bir ketma-ketlikda bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Fundamental va amaliy tadqiqotlar quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. Mana birinchi bosqich. Tanlangan mavzuning dolzarbligini asoslash va ifoda etish. Ya'ni bo'lajak tadqiqotlarga taalluqli muammolar bilan mamlakat va xorijiy adabiy manbalar bo'yicha tanishish. Uning dolzarbligini asoslash. Mana bularni birinchi bosqich bu. Asosiy narsa bu yerda yozilgan. Nimadan iboratligi pastda ko'rsatilgan. Mana muammolar bo'yicha tadqiqotlarning muhim yo'nalishlarini belgilash va tasniflash, mavzuni ifodalash va tadqiqot annotatsiyasini tuzish, texnikaviy topshiriqni ishlab chiqish va ilmiy tadqiqot ishlari umumiy kalendar rejasini tuzish va hokazolardan iborat. Ikkinchi bosqich. Tadqiqotning maqsadi va vazifasini ifodalash. Bularni ana ketma-ket ravishda ko'rsatilganlarini o'qiysizlar, tushunib olasizlar. Sizlar endi magistrantku, sizlar bu narsalarni yaxshi bilishlaringiz kerak. 3-chi bosqich nimadan iborat? Nazariy tadqiqotlar. Obyekt va tadqiqot predmetini tanlash, fizik mohiyatini o'rganish va tadqiqot topshirig'i asosida ishchi farazini, ya'ni ishchi gipotezani shakllantirish. 4-chi bosqich nimalardan iborat? Eksperimental tadqiqotlar tasdiqlash, to'g'rilash yoki nazariy tadqiqotlarni inkor etish uchun kerak 4-chi bosqich. Mana ketma-ket ravishda hammasi yozilgan. Hammasi maydalab tushuntirib berilgan. 5-chi bosqich ilmiy tadqiqotlarni tahlil qilish va rasmiylashtirish. Nazariy va eksperimental tadqiqotlar natijalarini taqqoslash, ular farqlarini tahlil qilish, tadqiqot obyekti nazariy modelini aniqlashtirish, ishchi gipoteza nazariyada yoki uning radida aylantirish va hokazo. 4-chi bosqich nimadan iborat? Bu qanaqa bosqich? Joriy etish va iqtisodiy samaradorlikni hisoblash. Tadqiqot natijalarini ishlab chiqarishga joriy etish va uning iqtisodiy samarasini belgilash, Keyin ishlanmalarini, loyiha konstruktorlik ishlarini bajarish jarayoni quyidagi
bosqichlardan iborat. Bu yerda ham bosqichma-bosqich ishlanmalarini, loyiha konstruktorlik ishlarini bajarish jarayoni ko'rsatilgan. Birinchi bosqich dolzarbligini asoslash va mavzuni shakllantirish. Shu ishning maqsad va vazifalarini shakllantirish. Loyiha konstruktorlik ishlarining maqsad va vazifalarini shakllantirish. Ikkinchi bosqich texnikaviy topshiriq va taklif. Ya'ni eksperimental namunani loyihalashda texnikaviy topshiriqni ishlab chiqish, texnikaviy iqtisodiy asoslantirish, patentga loyiqlikni tekshirish. Loyiqlikni tekshirish. Uchinchi bosqich texnikaviy loyihalash. Nimadan iborat? Yozilgan ketma-ket ravishda. To'rtinchi bosqich ishchi loyihalash. Rabochiy proyektirovaniye deydi. Beshinchi bosqich tajribaviy namuna tayyorlash. Ya'ni ishlab chiqarishni texnologik tayyorlash, texnologik jarayonlarni ishlab chiqish, qurilmalarni, kesuvchi va qo'shimcha asbob-uskunalarni loyihalash va tayyorlash. Bu yerdachi? Bu yerda 6-chi bosqich va 7-chi bosqichlarning ma'nosi keltirilgan. Tajribaviy namunani me'yoriga yetkazish. Ya'ni tajribaviy namunaning qismlari, bloklari va uni to'la ravishda sinovdan keyin ishlashini tahlil qilish. Ishonchlilik talablariga javob bermaydigan ayrim qismlar, bloklar va detallarni almashtirish. 7-chi bosqich, oxirgisi davlat sinovi. Tajribaviy namunani davlat sinoviga topshirish, davlat sinovini o'tkazish va sertifikatsiyalash. Demak, ilmiy tadqiqotlar qanday maqsadga qaratilganligi va ilmiy chuqurligi bo'yicha 3 asosiy turga tasniflanadi. Fundamental, demak nazariy, amaliy va yuqorida aytganday tajriba konstruktorlik ishlanmalari. Fundamental va amaliy ilmiy tadqiqotlarning bajarilish jarayoni 6 asosiy bosqichni o'z ichiga oladi. Tajriba konstruktorlik ishlanmalari esa 7 bosqichni ilmiy tadqiqotning barcha turlari joriy etish bilan yakunlanadi. Bu slaydda nazorat savollari keltirilgan. Hamma nazorat savollariga javob berib, tushunib olib, hammasini daftarga yozib, keyingi darsda bo'lsin. Chunki men keyin so'rayman. Hamma o'tilgan mana shu ma'ruzaga tegishli bo'lgan ana nazariy ma'lumotlarni ichida nazorat savollariga hammasiga javob topib bilasizlar. Tushunarli deb o'ylayman. Shunarli bo'lmasa, so'raysizlar, savol yuborasizlar. Shu darsimiz tugadi. Doim sog'-salomat bo'linglar, ishlaringizga omad, xayr, uchrashguncha.